Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum muhterem teletomoşabinler. Aylar sultanı bulmuş Mahi Ramazan'ın dastlabki 10 günlüğü birinci dahası mana o'z nihoyasiga yetish arafasida sizler bilan ko'rishib turibmiz. Buning uchun albatta yaratganimizga beadad, behisob hamd va sanolar aytgan holda Ramazon fazilatlar oyi nomli ko'rsatuvimizning taqdimotiga kirishamiz. Bu ko'rsatuvni siz ayni paytda jonli tarzda ko'rmoqdasiz va ayni paytda bu dasturni siz ijtimoiy tarmoqlardagi bizning sahifa kanallarimizda ham ko'ra olasiz. Ularning manzillari sizning ekraningizda aks etadi. Biz bugün sohbetleşiş maksadıda hem de sizlerden gelgen savollarga cevap alış niyeti de stüdyomuzga mehmon taklif qilganmiz. Demek mehmonimiz bilan tanıştırıp o'taman. Toshkent shahridagi Yangi Obod Jome Masjidi İmam Hatibi İsroiljon Domla İsmoiljonov. Hoş gelibsiz Domla. Rahmat, salam aleykum. Biz bugün muhterem Domlamız bilan mavzu tanlaguncha mu'minni her iki dünyada baland derecelerge ko'taradigan. Ham bu dünyada aziz qiladigan, ham u dünyada aziz qiladigan. Ve xuddi mana shu ne'mat, mana shu fazilat tufayli inson barcha mahluqotlardan afzal ve ashraf qilgan narsa ne'mat, ya'ni ilim haqida gaplashmoqchimiz. Domla bilasiz, ilim bizning dinimizda nihoyatda ulug'lanadigan fazilatlardan biri. Olimning darajasi qanchalik yuqori ekanligi haqida, ilm sohiblari boshqalardan qanchalik afzal ekanligi, qanchalik martabasi baland ekanligi haqida muqaddas kalomimiz bo'lmuş Qur'oni Karimda va Rasulimiz alayhissalomning hadisi shariflarida juda ko'p keladi. Hatto insoniyatga to qiyomatga qadar hidoyat yo'lini ko'rsatuvchi kitob bo'lmuş Qur'oni Karimda keladigan ilk oyat ham iqro, ya'ni o'qi amri keladi. Bugün bana şu ayetler haqida ve başka hadisler haqida umman şu ilimning fazilati haqida bizga bir maruza qilib bersangiz. Rahmat. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Assalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Mehriban Rabbimizga cheksiz hamdu sanolarimiz. Müşfik Peygamberimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat-ı durudlarımızını izhar kılamız. Bu Ramazan-ı Şerif'ini Allah-u Teala hammamızı barakatlardan bahraman buluştuğumuz Allah-u Teala özü nasip eylesin. Halkımızını, khasaten mümin Müslüman halkımızını bu tutuyotken ruzalarını ortadan beradigan acir mükafatlarını parvardigar alam köpeytirip versin. Bu Ramazan-ı faziletlerden tolu hammamız bahraman buluştuğumuzu parvardigar alam özü nasip eylegen olsun. Uluğ ayda, uluğ saatlerde, uluğ dakikalarda turibmiz. Şu dakikalarga yetkazganiga şükür. Mana şu dakikalardan bahramand olishlikka musharraf qilgan Alloh taologa shukronalarimizni izhor qilamizki, Parvardigori olam bundan da ko'proq Ramazonlarga musharraf bo'lishni hammamizga nasib qilsin. İftor vaqtida aynı mana şu iftor soatlarida qilingan duolar qabul, Parvardigor xalqimizni, millatimizni mana shunday yaxshi kunlarda hamisha bardavom bo'lishini Alloh o'zi nasib aylasin. Dinimiz haqiqatda siz aytganingizdek, birinchi ilk nafhasi, ilk kalimasi, İlk sözü, ilk amrı ve ilk buyruğu ham iqro bo'ldi. Allah Teala bu dünyanı xassatan cehaletten hidayetke çıkarışlıkke asosiy omil ve asosiy yol sıfatida İslam dinini siz bizge nazil qilgan bo'lsa, mana şu İslam dinimizi, so'nggi haq dinimizni ilk kelimesini iqro deb belgiladi. Demek İslam bu ilim dini, marifat dini. Bu din ilimsiz bu dini tasavvur qilish mümkün emas. Ve bu din ilimsiz özünü hiç kanday bir nimasını ko'rsatolmaydi. Yani mutlak bu din ilimge asoslangan ve ilmi targ'ib qiladigan ve ilimge sug'orilgan din hisoblanadi. Allah Teala iqro bismi robbikallazi xalaq. Sizni yaratgan Robbingizni nomi bilan o'qing dedi. Amr mutlak bo'ldi. Buyruq mutlak bo'ldi. Muayyan bir narsani Alloh Teala ta'kidlamadi. Muayyan bir ilimni ta'kidlamadi. Muayyan bir sohani ta'kidlamadi. Alloh taolo umumiy, muayyan bir shaxsni ham aytmadi. Balki umumiy holatda o'qing. Qanday holatda o'qing? Sizni yaratgan Robbingizni nomi bilan o'qing. Demak, ulamolarimiz aytadiki, bu oyatdan tafsirini olinadigan eng katta siz u bizga oladigan ma'no nima edi desa, Robbingizni nomini taqozo qiladigan ilmlarni o'qing degani. Sizni buyuk Robbingizni ismi nimalarni taqozo qiladi? Şu Rabbinizin namı bilan okuşlaki takoza kıladığı ilimler bası okuyun dedi.
hiç kim Allah Teala'nın namını günah bilen zikir kılmaydı da. Mesela bir kişi haram arak içi yaptı. Arak içi yaptı Bismillah demeydi de. Bunu cismiyem, ruhiyem kabul kılmaydı. Demek bundan körünediğim derse ne meydese, ne menfaat bulsa, ne faydalı ilim bulsa elbette o şeyini okuyun diyordu Allah. Bu dini iken, bu dünyavi iken, bu başka iken, bu hesap kitabı iken, bu kimya iken yok. İnsanlar için, cemiyet için, millet için menfaatli ilim mi? Okuyasız. Amr umumi. Büyürük ammeten geldi. Demek cemiyette her bir saha vakillerinin özünün oranı var, özünün ihtiyacı var. Demek bana şu ihtiyacı da kandırışlık için hem, cemiyette islahatı için hem, milletli çıraylı halette yakşı yaşaçlık için hem, faravan hayat için hem, beraber ilim gerek. Bana şu ilimde Allah Teala şunun için ayetti ki, mutlak ilim okuyun. Madem ki o zararlı bulmasın. İnsanlarga zarar vermesin, şahsiyetge zarar vermesin, cemiyetge zarar vermesin. Var bunda ilimler hem. Yok olmaz. Lekin Allah Teala bu ayet-i kerimede ayetti ki, manfaat beredigen, fayda keltiredigen, cemiyetin islahatı için hizmet kıladigen ilim olsa okuyun. İkra bismi rabbikellezî halak. Sizni yaratgan Rabbingiz nomi bilan o'qing. Demek bizi dinimiz ilim dini. İlimsiz tasavvur qilish mumkin emas. İlim nima degani? İlim degani bir narsani voqeligidagidek tasavvur qilishlikdi ilim deydi. Bir narsani voqeligida bordek deb tasavvur qilishlikdi ilim deydi. Mana men sizga asal deyman. Asal siz bilan meni oldimda yo'q. Lekin uni shirin tam ekanligi, shifobaxsh ekanligi, asal ari uni yig'ib berishligi mutlaq hammasi haqida sizda ham, menda ham ma'lumot borligi uchun, ilm borligi uchun nima qilamiz? Asal degan so'z o'zi ikkalamizga kifoya qiladi. Mana shu ilm. Mana shu ilm. Yoki buni aksi, men sizga tuz deyman. Tuzni sho'r ekanligi, agar ovqatni me'yordan ortib ketadigan bo'lsa, nordon va sho'r qilib qo'yishligi, me'yorda solinmasa ovqatga maza kirmasligi, bular hammasi ilm bu. Siz bilan biz bir narsani voqelikda bordek anglashimiz, voqelikdagidek anglashimiz bu ilm bo'ladi. Alloh taolo bashariyatni ilm ne'mati bilan siyladida mana shu ne'matni orqasida juda katta mushkulotlarga yechim, juda katta fazilatlarga yo'l ochib berdi. Nima uchun? Mushkulotlarga yechim degani nima edi desa, Alloh taolo bashariyatga ilmni berishligidan maqsad o'zaro hayotni chiroyli holatda taraqqiyot bosqichlariga tezroq yetib olishlik edi. Men sizga hozir tog' haqida gapirmoqchiman. Agar tog' haqida siz bilan bizda ilm bo'lmasa, agar Alloh taolo shu ilohiy ilm degan ne'matni bermaganda siz bilan men ikkalamiz tog'ga borib kelishimiz kerak edi. Borib tog'ni ko'rsatib, bu tog' bo'ladi, boshqa bo'lib qaytib kelishimiz kerak edi. Yoki bog'. Men sizga bog' haqida gapirmoqchi bo'lsam, agar ilm bo'lmasa, biz bog'ga borishimiz kerak. Mushkulotmi? Qancha mushkulot? Bu degani, agar Alloh taolo siz bilan bizga ilm degan ulug' ulkan ilohiy ne'matni bermaganda biz mushkulotda qolardik. Lekin Alloh taolo shu ne'matni siz bilan bizga ravo ko'rib berdi. Mushkulotdan chiqish uchun, yaxshi yashash uchun, go'zal yashash uchun va eng asosiysi o'zini tanishlik va o'zini bilishlik va o'zi aytganda hayot kechirishlikka Alloh taolo nima qildi? Ilmni berdi. Bizni mana shu ilmdan boshqa mahluqotlardan nima qildi? Ajradi. Mana shu ilm bilan biz boshqa mahluqotlardan ajraldik endi. Qolgan hayvonlarga ham Alloh taolo jon berdi. Ularga ham turmush tarzini berdi, shahvat degan narsa berdi, ko'payishlik berdi, boshqa narsalarni berdi, lekin ularga ilm bermadi. Bir tasavvur qiling. Bir hayvonni, bir qo'yni oldiga doimiy ravishda pochoq tashlaysiz. Har safar tashaganingizni qaraganingizda bir marta hidlab keyin yeydi. Nimaga unda ilm yo'q? Agar unda ilmi bo'lganda edi, siz olib kelayotgan vaqtingizda o'zingiz bilar edi, menga pochoq olib kelyapti deb to'g'ridan-to'g'ri iste'mol qilish mumkin edi. Unda ilm bo'lmaganligi uchun har safar yangi narsa bersa, yana yangitdan hidlab, yana yangitdan o'zi uchun yangi kashf qilib turib, uni iste'mol qiladi. Biz bashariyatni Alloh taolo ilm bilan siyladiki, mana shunaqangi mushkulotlar yechildi bizda. Biz siz bilan mana shu turgan joyimizda olam haqida, butun koinot haqida gaplashib o'tiramiz. Butun dengiz olamlar haqida gaplashib o'tiramiz. Yer osti qaridagi butun madanlar haqida siz bilan biz gaplashib o'tiramiz. Nimaning hisobiga? Ilmning hisobiga. Alloh taolo mana shu narsani siz bilan bizga nima qildi? Ravo ko'rdi. Modomiki ilm manfaatli ekan, ilm foydali ekan, jamiyatga manfaat berar ekan, albatta bu ilmni talab qilishlik hamma uchun farz. Payg'ambar alayhisolamning go'zal duolari bordi. Allohumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Ey Parvardigor, foydasiz ilmdan o'zing panoh bergin deb Rasululloh so'rardilar. Mana shu payg'ambar alayhisolam duolari ham o'sha oyatni ta'kidi o'laroq aytiladiki, foydasiz ilmdan musulmon uzoqroq bo'ladi. Foydali ilmmi? Albatta musulmon uni egallaydi. Foydali ilm bo'ldimi? Albatta unga harakat qiladi. O'sha ilmni nima qiladi? Tahsilini qiladi. Demak,
bizi Alloh taolo mana shu ilm bilan nima qildi? Sharofatlantirdi. Kimda ilm bor ekan, albatta u sharofat sohibi hisoblanadi. U darajat sohibi hisoblanadi, oliy fazilatlar egasi hisoblanadi. O'ylab ko'rganmisiz? Bir narsa bordi. Alloh taolo Qur'oni Karimda itni maqtaydi. Kichik bolasini Qur'oni Karimda maqtaydi. Nima deb maqtaydi? Alloh taolo payg'ambar alayhisolamga xitob qilib aytadiki, "Ey Muhammad, sizdan nima halol, nima harom deb so'rashadi" deydi. Siz ularga ayting, barcha pokiza narsalar halol. Va shu bilan birgalikda, ovga o'rgatilgan ovchilar itlarni, ovchi hayvonlarni ovlab kelgan ov ham sizga halol deydi. Bir kishi ov qilyapti, ovni otdi. Ana bu ovchilikka o'rgatilgan kuchuk borib o'sha ovni olib keldi. Shariat aytadi, yeyish durust deydi, halol deydi. Lekin bitta xonadonda bitta kuchuk boqiladi. U ovchi iti katakda turadi, hovlida turadi, tashqarida turadi. Lekin bir kishi uyda parvarish qilib bir itni boqadi, chiroyli qiladi, silab, sipalaydi, boshqa qiladi. O'sha it borib kelsa shariat ruxsat bermaydi, yemaydi deydi. Nimaga desa, ana ovchi itning ilmi bor deydi. O'sha ilmining sharofati bor deydi. Ana ovchi itning ilmi bo'lganligi uchun bu itdan fazilatli bo'lib turadi deydi. Chunki bu it garchi og'izda olmasdan qo'llarda ko'tarib kelsa ham ruxsat bo'lmaydi. Bu chunki buni ilmi yo'q deydi. Bu o'sha ov ilmini bilmaganligi uchun bu narsaga bu taalluqli bo'lmaganligi uchun ruxsat bermaydi shariat. Lekin mana bu kuchuk borib ilmi bo'lganligi uchun shu ov ilmini o'rganganligi uchun ta'limi bo'lganligi uchun o'sha it borib olib kelsa garchi og'izda ko'tarib olib kelsa ham yeyish ruxsat bo'ladi. Shu o'rinda bir ilova qilay. Hazrat Navoiyning juda ajoyib bir baytlari bor-da. Olimul itki najas ul laylirur. O'g'linga jahl bo'lsa ajab shaynirur. Ya'ni siz aytganingizdek u najas ul layn edi. Lekin u olim bo'ldi. Ya'ni u o'rgatildi, u borib ana o'sha siz aytgan ovda olib kela oladi va u halol bo'ladi. Endi shu itning bolasi olim bo'lganida seni o'g'ling, seni bolang jahlda, jaholatda, ma'rifatsizlikda qolib ketsa, bu qanday ayb, bu qanday malomat? Xuddi shunday. Xuddi shunday. Shu Alloh taolo Qur'onda maqtaydi. Demak, ilm sohiblari albatta yuksaklarga oliyliklarga ko'tarilishini Alloh taolo o'zi aytadi. Va Alloh taolo Qur'onda ta'kidan aytadiki, "Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat." Sizlardan ilm berganlar albatta Alloh taolo yuqorilarga ko'taradi va darajatlarni oliy qiladi deb Alloh taolo Qur'onda aytadi. Demak, sizdan bizga ma'lum bo'ladigan narsa nima edi desa, ilm albatta o'zini sohibini yuksaklarga ko'taradi. Oddiy bir misol. Bir soat vaqt. Shu vaqtni biz mezon qilib olaylik. Bir soat vaqtning ichida bitta bozorda arava yetalab yurgan yigit 50 ming pul topadi. Topsa. Bir xaridor bilan yuradi. Shu xaridorni ketidan yurib olgan narsasini aravaga yuklab, mashinasiga olib chiqib ketadi. Bir soat vaqt ketdi, 50 ming pul topadi. Bitta g'isht teruvchi usta. Shu bir soatning ichida keling masalan 200 ta g'isht terar. Yo 300 ta g'isht terar. 500 ta g'isht tersin. 500 ta g'isht teradigan bo'lsa, shu 500 ta g'ishtni masalan 200 so'mdan teradimi, 300 so'mdan teradimi? U 100 ming pul topsin. Bir soatning ichida. Bitta shifokor bor. Bir soatning ichida bitta jarrohlik amaliyotini bajaradi. 5 million oladi. Vaqt bir xil. Bitta advokat himoyachi bor. Katta bitta korxonani himoya qilyapti. Bir soatda o'sha korxonani himoyani qila oldi. 10 million oladi. Nimani hisobiga? Vaqt bir, o'lchov bir. Lekin shu vaqtda qiymati har xil. Bu qiymat nima belgilaydi? Ilm belgilaydi. Siz bilan biz uchun bu juda ham katta mezonda. Insonga har bir odam uchun 24 soat vaqt hamma uchun bir xil teng taqsimot qilingan. 24 soatning ichida masalan bir soatning ichida 60 soniya bo'ladigan daqiqa bo'ladigan bo'lsa, shu 60 daqiqa hamma uchun teng taqsimot qilingan. Lekin bu taqsimotlarning orasidagi vaqtlarni qiymati har bir shaxsning o'ziga qarab bo'ladi. Odamki u ilm olar ekan, o'zini fazilatlar bilan burkar ekan, u albatta uni vaqtini qiymati oshib boradi. Agar modamiki u vaqtni haqiqatda o'zini fazilatlar bilan burkamadimi, uni vaqtini qiymati salmog'i tushib boradi. Lekin yana bitta narsa bo'ladi. Quvvat bo'ladi. Insonda jismoniy quvvat bo'ladi va ilmiy quvvat, ya'ni ruhoniy quvvat bo'ladi, ma'naviy quvvat. Jismoniy quvvatni chegarasi bor, mahdud, bu chegaralangan. Inson bir umr g'ish ura olmaydi. Lekin inson bir umr ilmni ustida turishi mumkin. Fazilat shunda. Mana muallimlarimizdan Alloh rozi bo'lsin, ustozlarimizdan Alloh taolo hammalarini tanajonlarini sog' qilsin, ulardan rozi bo'lsin. 60-70 ga kirsalar ham ta'lim beradilar. Nima uchun? Ularda quvvat shunday quvvatni olganlarki, ularda ma'naviy quvvati bor. Ilohiy quvvati bor.
Lekin jismoniy quvvatga tayanganlar nima bo'ladi desa, ma'lum bir yosh o'tgandan keyin jism charchaydi. Jism charchagandan keyin o'sha aytgan ishni qilmaydi. Demak, o'sha yerga borganda to'xtaydi. Inson avvalo o'zini yaxshiliklar bilan siylash kerak. Bu jism, bu jasad omonat. Har bir inson uchun omonat. Bu berilgan omonatni chiroyli holat o'rniga qo'yib bilish kerak. Bu degani mana bu ustachilik qilmasin, boshqa qilichilik qilmasin degani emas, o'sha ustachilikda o'zi deb qancha ilm bor. Agar o'sha ustachilik ichidagi o'zini ilmini eng cho'k kamolot cho'qqisiga yetadigan bo'lsa, u jamiyatda eng yuqorida odamlarda hisoblanadi. Chunki har bir narsada ilm bor. Har bir narsada ilm bor. Biz buni taqqoslash ma'nosida umumiy bir oraz nima deydi? Bir misol tariqasida aytyapmizki, ilm mana shunaqangi bir ilohiy rabboniy ziyofatki, buni albatta o'zini sohibini ko'klarga ko'taradi. Faqat va faqat yaxshiliklarga olib boradi. Biz mana shu o'rinda yosh ukalarimizga, o'quvchilarimizga, talabalarimizga aytardikki, ukajonlarimiz, singiljonlarimiz, ilm olish vaqti muayyan bir vaqtda. Ya'ni asosiy ilmni oladigan davr muayyan bir davrda olinadi. Agar mana shu davrda dangasalik qilinmasa, mana shu davrda erinchoqlik qilinmasa, mana shu davrda agar ozgina himmat balatroq qilinsa, bir umrga yetadigan fazilat bo'ladi. Agar biz ukalarimizga aytardikki, jon ukalarimiz, jon singillarimiz, mana shu berilgan muayyan ilm olish, tahsil qilish davrida mahkam bo'ling. Siz uchun 4 yil. Shifokorlarimiz uchun mayli 5-6 yil. Ha? Muhandislarimiz uchun 5 yildir. Qaysi siz egallagan sohani ayni muayyan oladigan davr 4 yil, 5 yil bo'ladigan bo'lsa, jon ukajon, keching shu ba'zi bir narsalardan. Keching ba'zi bir o'yin kulgulardan, keching ba'zi bir shohshodonliklardan. Siz mana shu davrni o'zingizni ilmga bag'ishlang. Bir umrlik sizga farog'at kafolati bor. Bizda mana shu yoshlarimiz mana shu joyga kelganda ozgina nunoqligu sal beparvolik qilishyapti. Al-ilmu avvaluhu murrun kalbasol va oxiruhu hulun kalasal. Ilmni avvali ozgina piyozdek achiq bo'lib turadi. Piyozdek achiq bo'lib turadi, lekin uni oxiri asaldek shirin bo'ladi. Asaldek shirin, totli bo'ladi. Biz aytmoqchi bo'lgan narsamizki, siz bir sohani egallang, o sohada sizda ishtiyoq bo'lsin. O'sha sohaga qiziqish bo'lsin. O'sha sohani siz yaxshi ko'ring. O'sha yaxshi ko'rgan sohangizni egallangda 4 yil, 5 yil umr hech narsa emas. O'yin kulgi bilan o'tib ketadi. Ozgina riyozat, mashaqqat bilan o'tadi. Lekin siz mashaqqat qiling, bir umr rohat yashaysiz. Biz ukalarimizga aytardikki, jon ukalar, jon singillarimiz, mahkam bo'ling. Bugun siz maktab dargohidasiz, siz oliygoh dargohidasiz, siz bir sohani egalladingiz, siz bir sohani yo'nalishiga tushdingiz. Albatta bu sohani egasi bo'ling. Bizi otalarimiz, bizi bobolarimiz, butun dunyoga ta'lim bergan, muallimlik qilgan ustozlar bo'lgan. Biz butun dunyoga ta'lim bergan ustozlarni farzandlarimiz. Biz ustozlarimizda, o'tgan ulamolarimizda go'zal dastur bo'lar edi. Ilm olayotgan vaqtlarda ularda go'zal bir atamalar bo'lar edi. Bu atamadan birinchisining nomi taxassus, ikkinchisi tabahhur. Nima edi bu? Taxassus degani bir maxsus yo'nalishni tanlash, mutaxassislik. Bir yo'nalishni tanlash va mana shu ikkinchi bosqich tabahhur degani o'sha tanlagan yo'lida ilmini daryodek, dengizdek ilmni hosil qilishlikda tabahhur deyiladi. Bahr so'zidan olingan. Bir mutaxassislikni tanlaysiz va mana shu mutaxassis tanlagan yo'lingizda ummondek ilm hosil qilsangiz, siz o'sha sohani egasi bo'lasiz. Hammamiz uchun ham kerakli narsa shu. Biz bir yo'lni tanladikmi, bir mutaxassislikni tanladikmi, albatta bu mutaxassislikda ummon bo'lishimiz kerak. Bizga murojaat qilayotgan, bizga biror narsa so'rayotgan inson albatta bizdan qoniqsin. Bizi oldimizga bir shikoyat bilan, bir iltimos bilan kelyaptimi, bir mushkulot bilan kelyaptimi, albatta mushkuloti yechilsin. Bir shikoyatini o'rni qoniqarli darajada javob olish kerak bo'ladi. Biz mana shu narsani xalqimizga, xususan bolalarimizga, talabalarimizga, o'quvchilarimizga, farzandlarimizga aytardikki, ilm oling. Siz muallim ustozlarni farzandisiz. Siz butun dunyoga ta'lim bergan zotlarni navaralarisiz. Siz o'zini ilmi bilan dunyoni titratgan zotlarni farzandisiz. Mana shunga munosib farzand, munosib voris bo'lishligingizni so'rab qolamiz deymiz. Payg'ambar alayhisalom talabul ilm farido ala kulli muslim. Har bir musulmon uchun ilm talab qilishlik farz. Farz. Boshqa biror bir samoviy yoki boshqa biror bir dinda ilm farz qilinmagan. Faqatgina islom farz qildi. Ilm olmasa iloji yo'q. Ilmsiz hayotni o'zi yo'q. Hamma narsada ilm kerak. Hamma narsa, hattoki siz bilan biz ehtiyojimiz qonib turgan, mana shu yeb turgan, tanovul qilib turgan
taomlarimizga ham ilm kerak. Ba'zi bir taomlarda haddan, me'yordan ziyodroq yeb qo'ysak, albatta jismga zarar bo'ladi. Ba'zi bir taomlarda yemasak, o'sha narsaning tanqisligi bo'ladi. Shunga ham ilm kerak. Oddiy bir hayotda turmush tarzimizni chiroyli farovon kechishlik uchun ham ilm kerak. Demak, shariat ilmini siz bilan bizga vojib qilganining sababi faqatgina bu ilm siz bilan bizning manfaatimizga xizmat qilishlik uchun go'zal bir vosita qilib berdi-da. O Rabboniy bir go'zal biz bizga ne'mat bo'ldi. Alloh taolo siz bilan bizga ilmni berarkan, bu ilmni farz qilarkan, ilmni go'yoki siz bilan bizga nur kabi qilib qo'ydi. Al-ilmu kan-nur. İlim nur kabidir. Agar ilim o'zini sohibiga agar haqiqiy ilim bo'lib kiradigan bo'lsa, bu nur bu. U qalbda bo'ladi. Agar ilim o'zini sohibiga kiradigan bo'lsa, albatta o'zini sohibini jismini, fe'l-atvorini, odobini, yashash tarzini, turmushini albatta yaxshilikka olib boradi. Albatta o'zini sohibini yaxshiliklarga yetaklaydi. Va albatta o'zini sohibini yaxshiliklarning elchisi qilib olib chiqadi. Agar ilm haqiqiy egasi bo'lsa. Agar ilm haqiqiy ilm bo'lmaydigan bo'lsa, u ma'lumot bo'ladi. İlim bilan ma'lumotning farqi shu yerda. Ma'lumotlar satrlarda, kitoblarda, qog'ozlarda bo'ladi. İlim qalbda bo'ladi. İlim Alloh taoloning dargohi eng pok bo'ladigan joy bo'lsa, qalb bo'ladigan bo'lsa, qalbga tushadi. Agar qalb pokiza bo'lsa, qalb salomat bo'lsa, qalb Alloh rozi bo'ladigan deb salomat bo'ladigan bo'lsa, albatta qalbga kiradi. Modomiki bir qalbga ilm kirarkan, albatta o'zini sohibini yaxshiliklarga olib chiqadi. To'tiqush unga salom berishni o'rgatasiz. Kirib borsak, salom beraveradi. Lekin salomda nimasini ahamiyatini bilmaydi. Chunki unda faqat ma'lumot u. U ilm emas. Lekin salom nima ekanligini ilm haqiqiy ilmiy uni yondashadigan bo'lsak, bu salom sunnat. Salom o'zgalarga yaxshilikni talab qilishlik, salom o'zgalarga yaxshilikni ravo ko'rishlik, salom jamiyatda chiroyli holatda eng go'zal muomala vositasi salomda. Qarang-da, shariat ilm orqali qanday yengillik berganda bizga. Siz bilan men birinchi marta ko'rishyapmiz. Birinchi marta ko'rishyapmiz. Sizga ham, menga ham mushkulot bo'lmaydigan holatda assalomu alaykum. Yoki siz menga assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ketdi, muomala boshlandi. Mushkulot yechildimi? Birinchi nafqada siz bilan menga xizmat qilyaptimi? Ikkalamiz o'rtamizdagi o'sha to'siq, pardani ko'taryaptimi? Bu ilm mana shu. Mana shu ilm. Demak, ilm degan narsada biz xolisona bir ma'lumot sifatida emas, balki bu biz uchun qurol. Haqiqiy rabboniy ziyofat, Alloh taolo tarafidan berilgan bir ilohiy nur deb qabul qilishimiz kerak. Ana o'shanda siz bilan biz ilmni nima ekanligi İlmdan ko'zlangan asosiy maqsad nima ekanligini biz nima qilamiz o'shanda haqiqatiga yetib olamiz. İlm o'rganishlikda biz bir ilmda oxirga yetaman deb o'rganmaslik kerak. Ulamolarimiz tavsiyasi bor. İlm o'rganayotgan odam, talabi ilm o'rganayotgan mana shu ilmda oxirga yetaman deb o'rganmaslik kerak. Yo'q, mana shu yo'lda ilmsizligimni tugatishim kerak deyish kerak. İlmda oxirga yeta olmaydi. U ilmda oxirga yetib bora olmaydi. Aniq. Endi ilmda oxirga yeta olmagandan keyin nima qilish kerak? O'zidagi ilmsizlikni davolash kerak. Yechim shu. Ya'ni inson talab ilm talab qilayotgan vaqtda o'zidan jaholatni ketkazishlik uchun ilm o'rganish kerak. O'zidan ilmsizligini ketkazishlik uchun ilm o'rganish kerak. O'zini hayotda chiroyli yaxshi tarbiya va shaxsiyatini go'zal kamoloti uchun ham ilm o'rganish kerak. Demak, ilm shaxsiyat uchun o'rganiladi. Ya'ni bir narsani orqasidan quvib ketilmaydi. Aksincha, u olinayotgan ilm o'zini sohibiga yaxshilik elchisi bo'lishlik uchun ilm o'rganiladi. Alloh taolo Qur'onda aytadiki, fas'alu ahlaz-zikri in kuntum la ta'lamun. Bilmasanglar, biladiganlardan so'ranglar. Bilmasanglar, biladiganlardan so'ranglar. Demak, bilmagan narsamizni biladiganlardan so'rashligimiz tabiiy holat. Tabiiy holat. Bir manzilda bilmasangiz ham bir kishidan so'rab olasiz, tabiiy holat. Lekin oyatning ikkinchi tarafi bor. Ikkinchi tarafi kim deydigan bo'lsa, Alloh taolo o'zi ta'kidan aytyapti. Bilmasangiz, biladigandan so'rang. Mana shu yerda Alloh taolo ahli ilmni fazilini ko'taryapti. Bir ilm sohibimisiz. Sizga kelib bir kishi murojaat qilib, bir narsa haqida so'rayaptimi? Demak, Alloh tanlagan ahl bizmiz. Fas'alu ahlaz-zikrda zikr ahlidan, ilm ahlidan so'rang deyapti. Demak, siz bilan biz bir ilmda egasi bo'ldik, bir yo'nalishda mutaxassisi bo'ldikmi? O'sha yo'nalishimizda odamlar siz bilan bizga ehtiyojini qondiryaptimi? Biz Allohning ahli bo'lamiz endi. Alloh aytibdi, ahlaz-zikr, meni ahlimdan so'rang deyapti. Demak, ahli ilm bo'lishlik, ilm talab qilishlik eng sharofatli tarafi shundaki Allohning ahli bo'ladi. Allohning ahli bo'ladi. Biz yana bir narsani aytishni xohlardikki, shu o'rinda, shu manzillarda, holatlarda bugun ota-onalarimizga bir go'zal tavsiyalarimiz va iltimosimiz kerak bo'lsa, yurtimizni ravnaqi, millatimizni kelajagi uchun talabimiz bor.
farzandingizga albatta ilm bering. Farzandingiz albatta ilmi bilan mashg'ul bo'ling. Sizdan farzandingizga ilmdan da buyukroq narsa qolmaydi. İlimden de oliyroq narsa qolmaydi. Bizda mezonlar o'zgardi. O'ziga to'q oila, o'ziga to'q xonadon farzandiga uy qilyapti, joy qilyapti, boshqa qilyapti, ta'lim bilan shug'ullanmayapti. Uy joy qilishlik ota-onani farz gardanidagi burchi emas, lekin ta'lim berishlik burchi. Bolani haqqi otasidagi. Bolani haqqi otasidan ilm olishlik haqqi. Ota albatta bolasiga ta'lim berishlik kerak bo'ladi. Biz mana shu joyda mezonni o'zgartirdik. Biz haqiqiy haqqimiz qolib, haqqimiz bo'lmagan narsaga urinyapmiz. Biz aytardikki, yo'q. Otalar farzandingizga ilm bering. Siz shunday ta'lim yo'nalishini tanlab, farzandingizning iste'dodiga qarab, o'sha iste'dodi tarafida yo'nalishiga bir ilmga kiradigan bo'lsa, siz shu ilmni sohasida yordam qiling, sarmoya kiriting, investitsiya bering. O'sha siz kiritgan sarmoyangiz begonaga emas, o'zingiz uchun. O'zingiz farzandingizga kiriting. Lekin farzandingiz ilm qilib, tahsil qilib, kamolot hosil qilib, bitta sohani mutaxassisi bo'lsin. Siz yillar mobaynida, umringiz mobaynida to'plab solgan uyingizni kerak bo'lsa, o'sha farzandingiz bir oyda oladi. Kerak bo'lsa, ikki oyda o'sha uyni oladi. Kerak bo'lsa, o'sha uydan sizga ko'plab olib beradi. Biz o'sha narsaga kelganda oqsoqlanyapmiz. Idama tabnu adam in qata anhu amaluhu illa min thalath. Modomiki odam farzandi vafot qilarkan, undan barcha amallar uziladi. Faqatgina 3 ta amaldan unga savob ajr yetib turadi. Sadaqatin jariyati. Birinchisi sadaqai jariya, joriya. Ya'ni bu nima edi desa, doimiy insonlarga manfaat berib turadigan ishlar. Daraxt ekib qo'ydilar, bir joyga suv chiqarib berdilar. Bir kishining hojatini doimiy ravishda avtoturargoh deymizmi yo, bir insonlarning xizmatiga, ya'ni hojatiga xizmat qiladigan bir ish qilib qo'ydilar. Modomiki insonlar o'shandan foydalanar ekan, albatta buni savobi yetib turadi. Avvaladin solihin yad'u lahu. Yoki solih farzand uni haqqiga duo qiladigan. Mana shu bizga kerakli joy. Mana shu kerakli joy. Solih farzand ota-onani haqqiga qachon nima qiladi? İlimli bo'lsa. İlim sohibi bo'lsa keyin qiladi. Va uchinchisi av ilmin yuntafa'u bihi. Va bir ilm qoldiringki, undan manfaat berilsin, ko'rilsin. Bu hadisning ikkita bandi bitta bolada bo'ladi. Biz farzandimizni ilmli qilaylik, o'sha ilmdan manfaat bersin. Sadaqai joriya. Biz farzandimizni haqiqiy salohiyatli qilaylik, o'tganimizdagi haqqimizga duo qilsin. Mana shu joyda siz bilan bizga nima qiladi? İlim kerak bo'ladi. Bu mavzu juda katta mavzu. Bu ummon mavzu. Mayli Alloh taolo tavfiq bergancha, Alloh taolo taqdir qilgancha inshaalloh siz bilan suhbatlashamiz. Vaqtimiz ham o'zi ancha kelib qoldi shekilli, inshaalloh Alloh salomat qilsin. Rahmat domla. Endi qolayotgan vaqt mobaynida ko'rsatuvimiz endi ikkinchi qismi bor, an'anaviy qism. Bunda demak bizning tomoshabinlarimizdan e'lon qilinayotgan Ramazon savollari botga kelayotgan juda ko'plab savollar bor. Mana shu savollarga birgalikda javob bersak. Xo'p, ana shunday savollardan biri. Taroveh namozining qazosi o'qiladimi deb so'rayaptilar. Ha, mashallah. Yo, taroveh namozda qazo yo'q. Agar modomiki taroveh namoziga ulgurmay qolsalar, uylarda o'zlari saharli vaqtgacha o'qisalar bo'laveradi inshaalloh. 10-15 kunga sayohatga chiqmoqchiman. Shu kunlarda roza tutmasam bo'ladimi? Mashallah. Shu 10-15 kunga sayohatga chiqmay tursalar yaxshi bo'ladi. Agar ixtiyoriy sayohat bo'lsa, u Ramazon juda ham bir buyuk, ulug' fazilatli ibodat. Sayohatga chiqmaslikni tavsiya qilamiz. Modomiki bir yumush bilan, bir ish bilan, ha, bir mushkulot bilan safarga chiqadigan bo'lsalar, agar safardan mashaqqat bo'ladigan bo'lsa, albatta shariat unga ruxsat beradi. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ دَيْدَ اللَّهُ تَعَالَى سِلَرْدَن بِرَارْتَ إِلَر كَسَل بُلُپ قَسِيلَر يَوْكِ سَفَرْگِ چِقْسِيلَر سَفَرْدَن مَشَقَّت بُلَيْدِگَن بُلْسَا أَلْبَتَّ بُو كُنْلَرْدَ رُوزَا تُتْمَسْتَن بَاشْقَا بِر كُنْدَ بِر كُنِگِ بِر كُن قَزَا قِلِپ تُتُپ بِرْسِيلَر بُلُوَرَد دِپ تُر اللَّهُ تَعَالَى اُوزِ أَيْتَادِ أَگَر بُو سَفَرْدَگِ نِيَّتْلَرِ فَقَطْگِنَ سَيَاحَت بُلْسَا بِز أَيْتَامِزْكِ سَيَاحَت قِلْمَي تُرِينْ يَوْ بَاشْقَا بِر مُيُمُش إِحْتِيَاج بِلَن چِقَادِگَن بُلْسَيْز أَگَر سَفَرْدَن مَشَقَّت بُلَيْدِگَن بُلْسَا tutmasalar bo'ladi inshaalloh va keyingi safardan qaytganlarda xotirjam kunlarda bir kuniga bir kun qazo qilib tutib beradilar inshaalloh. Rahmat. Yetimlarning haqqini yegan odamni yetimlar kechirmasa Alloh kechirmaydimi? Ha, mashaalloh. Bu yerda ikki xil narsa bor. Bu yerda haqqul abd bor va haqqulloh bor. Allohning haqqi bor, bandaning haqqi bor. Banda bilan bandaning o'rtasidagi haqqiga Alloh taolo aralashmaydi. Aralashmaydi. Va Alloh bilan bandaning o'rtasidagi haqlar bo'ladigan bo'lsa, namoz, mana shu roza,
şu kabi ibadetler bo'ladigan bo'lsa, buni Alloh taoloning o'zini biz namoz o'qiymiz, roza tutamiz, lekin buni qanchalik qabul bo'lgan bo'lmaganligini Alloh taoloning o'ziga havola qilamiz. Buni Alloh taoloning o'zini fazliga havola qilamizki, Parvardigor olam fazli karami bilan bu dargohda qabul qilsin. Lekin banda bilan bandaning o'rtasidagi haq bo'ladigan bo'lsa, albatta bu narsani o'rtasida bandani albatta rozi qilishlik shart bo'ladi. Bo'lib ham yetimlarda. İnnama ya'kuluna fi butunihim naro dedi. Yetimlarni haqqini yeganlar o'zlarini qornilariga cho'g'larni yebtirar dedi Alloh taolo. Yetimni haqqidan qat'iy hazar qilish kerak. Yetimni haqqidan ehtiyot bo'lish kerak. Yetimni haqqidan juda ham parhez qilish kerak. Modomiki yetim o'sha haqqiga rozi bo'lmasa ekan, albatta bu odamda haq soqit bo'lmaydi. Lekin tutgan rozasi roza bo'ladimi debdimi? Savolda? Yo'q, Alloh kechirmaydimi? Ha, yo'q, u Alloh taologa bog'liq narsa emas, bu u albatta shaxsning roziligini olish kerak. Ya'ni banda bilan bandaning o'rtasida haq bo'lganiga albatta u haqni ado qilish kerak bo'ladi. Rahmat. Duduqlanganda o'qiladigan duo bormi deb? Ha, mashallah. Bor. Robbi shrohli sodri va yassirli amri va hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Musa alayhisalomni bo'lar. Bor. Rahmat. O'zim ozg'inman. Roza tutsam yana ozib ketaman deb roza tutmay yurgan do'stlarimiz bor. Buning hukmi qanday? Ha, mashallah. Bitta mana qanarsa, bu kishining savolidagi holat shunday bo'ladiki, o'zim ozg'inman, bu kishining ozg'inliklari, ya'ni ozishda davom etayotgan ozg'inlikmi yoki tabiiy ozg'inlikmi? Masalan, agar tabiiy ozg'inlik bo'ladigan bo'lsa, haqiqatda bu irsiyatdan, nasldan keladigan ozg'inlik bo'ladigan bo'lsa, bunga hech qanday uzr yo'q. Ozg'inmi, semizmi, baribir salomat bo'lsa roza tutadi. Demak, sog'lom ozg'inlik. Sog'lom ozg'in bo'lsa, albatta roza vojib bo'ladi, farz bo'ladi. Lekin ozyapti, bir kasal tufayli, bir sabab tufayli ozyapti, ozishligi davom etyapti. To'xtamayapti. Bunga tabiblar aytayaptiki, sen tez-tez ovqat tanovul qilib turgan, bo'lmasa sen kasal bo'lib qolishing mumkin, yoki bu shu kasaling og'ir bo'lib qolishi mumkin deb faqatgina tabibi hoziq deydi. Ya'ni shariat ilmlaridan xabari bor tabib. Ro'zani azamatini, ro'zani haybatini biladigan tabib va vrach yoki shifokor shuni tavsiya qilsa, ana unda roza tutmasa bo'ladi. Roza tutmasa bo'ladi. Lekin tabiiy holatda o'zi ozg'in bo'lib, yana ham ozib ketaman, roza tutamasam deb turib, rozani vajib qiladigan bo'lsa, unda ruxsat bo'lmaydi, roza tutish vojib farz bo'lib qoladi. Rahmat. Yana bir muxlisimiz so'rayaptilar. Qur'oni Karimning kiril alifbosida o'qilgani xatm o'rniga o'tadimi yoki faqat arab alifbosidagini o'qish xatm savobini beradimi? Mashalloh. Bu yerda kiril harfida xatm Qur'on qilishlikda ustozlarimiz ko'pchiliklar aytadilarki, shu xatmni o'qiyman deb turib ijtihod qilganligi uchun, harakat qilganligi uchun ilm tariqasida ajr oladi. Lekin xatm qilganlikdan nimasini olmaydi dedilar. Ya'ni albatta arabiy savod bo'lish kerak, arabiy talaffuz bo'lish kerak, arabiy mahraj bo'lish kerak va o'shanga xaras qonun qoidalariga, ya'ni xossatan tajvid qoidalariga rioya qilib qilingandan keyin xatm bo'ladi. Demak, buni ham o'zining ilmi bor, o'sha ilmini joyiga qo'yish kerak. Albatta, bu ham taqozo qiladigan narsa. Rahmat. Saharlikdan so'ng bomdod namozigacha qazo namozlarini o'qisa bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'ladi inshaalloh. Qadr kechasida yig'ilib o'tirsa bo'ladimi deb so'rayaptilar yana bir. Yo'q, qadr kechasidan boshqa kechada ham o'tirsa bo'ladi-yu, lekin muayyan qadr kechasida to'planib o'tirishlikda ikki xili bor. Agar u kechada o'tirilib, haqiqatda Alloh va Rasulining shariatiga muvofiq duolar qilinsa, ko'pchilik duo qilishni bilmaydi. Bir yaxshi ahli fazilni olib, masalan, yoki bo'lmasam, ichlarida o'zlarining ichlarida bir yaxshi ibodatga peshroq bir do'stlari bor, bir ulfatlari bor, o'sha do'stlarning ichida bittalari ko'proq yaxshiroq shariatdan xabardor. Uyda qolib, uxlab qolganidan ko'ra, bu yerda o'tirib, modomiki haqiqatda bir duo qilinadigan bo'lsa, bir istig'for qilinadigan bo'lsa, bir yaxshi gaplar bo'ladigan bo'lsa, unda xo'p. Lekin faqatgina yig'ilib olib, ziyofat qilib, ertalabgacha gap sotishlaridan bo'lsa, unda mutlaq mumkin emas. Undan ko'ra, ertangi kuni ishi bo'ladigan bo'lsa, qadr kechasida chiroyli holatda qiblaga qarab bir tahorat qilib, duoni yaxshi qilib uxlasinlar. U ziyofatga borib, qorinni to'xla, faqatgina gap so'z bilan o'tadigan kecha bo'ladigan bo'lsa, bormaganliklari ma'qulroq. Lekin eng asosiysi bu qadr kechasi har bir insonning shaxsiy kechasi bu. Bu kechada Alloh taologa tavba tazarru qiladigan, yolvoradigan, duolar qiladigan va Alloh taologa dardini to'kib sochadigan kecha. Eng asosiysi bu kechada har bir shaxs o'zi Alloh bilan to'g'ridan-to'g'ri roz aytadigan kecha. Eng asosiysi, eng mahbubi albatta uni o'zini uyda turib nido qilgani, uyda turib Alloh taologa xitob qilgani afzalroq bo'ladi inshaalloh. Rahmat batafsil javobingiz uchun. Mana yana bir savol hozir o'qib turibman, juda og'ir savollardan biri. Onamning otasi, ya'ni bobom qimor o'ynab farzandlarini harom luqma bilan boqqan. Endi farzandlarining taqdiri qanday bo'ladi? Onam ibodatli, lekin otasining qilmishi tufayli ibodati qabul bo'ladimi? Ha, mashalloh. Bu yerda yana o'sha ilmga borib taqaladi.
Birovni gunohi uchun birov javob bermaydi. Birovni gunohi uchun birov javob bermaydi. Otalar qimor o'ynagan bo'lsalar, bu qimorning orqasida qancha bir gunoh bo'ladigan bo'lsa yoki noxushliklar bo'lsa, uni Alloh taolo o'zi hisob-kitobini qiladi. Biz emas, yo farzandi emas. Shariatda mukallaflik bor. Mukallaf deb turib nima aytadi desa, balog'at yoshiga yetgan o'g'il va qizlarimiz mukallaf deydi. Shariat ibodatlarga taklif qilindi deydi. Mukallaf deb shuni aytadi. Balog'at yoshiga yetdi degani bu shariat ibodatlarga taklif qilindi va shariat ibodatlarini qilishlik yoshiga yetdi degani bu. Har bir shaxs balog'at yoshiga yetgandan keyin har bir shaxs uchun alohida o'zi uchun ibodat farz bo'ladi. Bu ibodatni qabul bo'lish bo'lmasligi Allohning ilmiga havola, bandasiga emas. Bu holatda onaxonimiz ibodatni davom ettiraveradilar, hech qanday hayollarini ham ko'ngillarini ham buzmaydilar. Otaxon qilgan ishlari uchun Alloh taolaning oldida o'zlari javob beradilar. Onaxon qilgan ishlari uchun Alloh taolaning oldida o'zlari mukofotlarni oladi. Buni hech qanday bir-biriga nima aralashtiradigan joyi emas. Har bir shaxs o'zi so'raladi. Har bir shaxs o'zi Alloh taolaning huzuriga boradi. Rahmat. Hop. Yana bir kishi so'rayapti. Namoz vaqtida esnash mumkinmi? Maşallah. İmkon qadar eslamaslik kerak. Agar namozning ichida bo'ladigan bo'lsa, buni ham bir necha holatlari bor. Turgan holatda, masalan, namozda tikka turgan, qiyom holatda turibdi. Shu turgan holatda esnov keladigan bo'lsa, albatta o'ng qo'lini kaftini ichi bilan og'zini to'sadi. To'sadida mana shunda esnovni qaytaradi. Mana shu holatda qaytaradi. Modomiki qadada o'tirgan bo'lsa, tashahhudda o'tirgan bo'lsa, chap qo'lini orqa taraf bilan to'sadi esnovda. Namozda modomiki esnov kelib qoladigan bo'lsa, qiyomda turgan holatlarda bo'lsa, o'ng qo'lini ichki tarafi bilan tashahhudda o'tirgan bo'lsalar, qadada o'tirgan bo'lsalar, chap qo'lini orqa taraf bilan og'zlarini to'sadilar. Esnashni to'sishlik uchun. Albatta esnamaslik kerak, esnas makruh bo'lib qoladi. Rahmat. Yana bir kishi so'rayaptilar. İşim keç tugagani uchun har kuni taroveh namoziga bora olmayman. Taroveh namozini uzilishlar bilan o'qisam bo'ladimi? Bo'ladi, uyingizda o'qisangiz bo'ladi, uyingizda davom ettirib o'zingiz shaxsiy holatda o'qib qo'ysangiz bo'ladi. Xo'p, men kuni bilan holva qilaman. İşim og'irroq. Roza tutmasam bo'ladimi deb so'rashdi bir kishi. Yo'q, uzr bo'lmaydi. Siz holva pishirishligingiz, boshqa qilishligingizda hech qanday shar'iy uzr yo'q, monelik yo'q. Shuning uchun ham aliga nima deydi? Sizga roza farz bo'ladi. Bir yilda bir oy 30 kun Alloh taolo buyurgan ibodatni chiroyli holatda sharaf bilan tutishlik o'zi aslida fazilat. Hukumat ham nima uchun bir yilda bir marta ta'til beradi? 24 kun dam olsin deydi. Shu 24 kun nima uchun dam beradi? Inson charchaydi. U ishlayman desa ham yo'q, bu jasadi charchadi, bu ishiga layoqatli bo'lmay qoladi. İşga ta'sir qilishi mumkin, boshqa qilishi mumkin. Bu o'z so'zsiz bu ta'siri bo'ladi. Endi bir yilda bir marta Alloh taolo ham Ramazon oyini ro'zasini ham jismonan ham ruhan poklaning deb turgan bo'lsa, arzimagan holvani bahona qilishlik yarashmaydi. Rahmat. Bitta surani farz namozida 2 marta o'qisa bo'ladimi? Bir kishi mumkin emas dedi. Lekin biz umra safariga borganimizda Makkada imom bitta surani 2ga bo'lib o'qigandi. Shu to'g'rimi? Bo'ladi, lekin fazilati alohida o'qish kerak. Farz ibodatlarda alohida birinchi rakatga alohida, ikkinchi rakatga alohida zam sura qilgani fazilatroq bo'ladi. Yaxshiroq. Biz 4 aka ukamiz. Men ular bilan bordi keldi qilmayman, gaplashmayman. Lekin ayb o'zimda. Aytingchi, tutgan rozam qabul bo'ladimi? Subhanalloh. Ha, siz rozangiz tutayotgan rozangiz shu aka ukangiz bilan o'rtangizdagi silay rahimni bog'lamasa bu rozani mazasini totmabsiz-da. İnne salata tanha anil fahşai vel munkar dedi Alloh taolo. Namoz yomon ishlardan qaytaradi dedi. Yomon ish deganda faqatgina biz mana shu qangi narsalarni tushunib qolganmiz. Aka-ukani o'rtasidagi rishtani uzilishlikdan yomoni bo'lmaydi. Silay rahimni uzishdan da og'irroq jinoyat yo'q. Agar biz mezonga soladigan bo'lsak, siz tutayotgan ro'zangizni Alloh taolodan umid qilayotgan bo'lsangiz, albatta bu umidingizni ro'yobini albatta silay rahim bilan tutasiz. Man vasalahu vasalahulloh. Kim silay rahimni ulasa, qarindosh urug'chilikni ulasa, keyin Alloh bilan ulanadi. Alloh taologa qilayotgan ibodatni lazzatini, qilayotgan ibodatni tatimini totishlik nima bilan bo'ladi? Alloh taoloning buyurgan hayotida yashashlik bilan bo'ladi. Albatta siz tutayotgan ro'zangizni qabulini Alloh taoloni yana ilmiga havola qilamiz, lekin albatta bu Ramazonda siz albatta aka-ukalaringiz bilan o'rtadagi rishtani isloq qiling. Shu ro'zani sharofati bilan deb ayting. Ro'za shafoatchi bo'lsin sizlarga. Men ro'zaga tutyapman, siz ham ro'za tutayotgandirsiz. Men tutayotgan ro'zam faqatgina menga ochlik bilan tashnalik tashlab ketmasin. Tutayotgan ro'zamdan ozgina fazilat olay. Mandan o'tgan bo'lsa kechiring opa. Mandan o'tgan bo'lsa kechiring aka. Mandan o'tgan bo'lsa kechirgin ukajon. Allohdan umidim bor.
dünyada çünkü yaşadım. Bundan keyin ham Alloh taolo qancha umr taqdir qilgan bo'lsa shuncha yashayman. Lekin Xudo taoloning dargohiga yorug' yuz bilan borishligim uchun shu bo'ladigan bo'lsa, meni kechiringlar deyish kerak. Ro'zani lazzati ham shunda inshaalloh. Rahmat domlar. Sermazmun suhbatingiz uchun, savollarga javoblaringiz uchun. Mana soat millari Toshkent shahri vaqti bilan iftorlik vaqti boshlanganligini ko'rsatyapti. Ko'rsatuvimizni shu yerda nihoyasiga yetkazsak-da, siz iftorlik duosini o'qib bersangiz. Amin. Amin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana. Allahumma laka sunna wa bika amanna wa alayka tawakkalna wa ala rizqika aftarna faghfir lana dhunubana ma qaddamna wa ma akharna. Wa sallallahu ta'ala ala khair khalqihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim.